Juda bemalol qiyshiq tushyapti-ku. Ey, qanday qiyshiq bo'ladi, aka? Qanday qiyshiq bo'ladi? To'g'ri-ku bu. Ey, bu gavnglar nima deyapsan? Meni garaj o'ylayapsan. Men sendan yaxshi bilaman men. Qara, qo'limni qo'yapman ham to'g'ri kelmayapti. Aka, bizaga xalaqit qilyapsiz, aka. Hozir yangani chaqiraman, o'zi yanga не то ekan, mazangizni qo'chirib qo'yadi. Bizaga xalaqit qilmang, biz eshitib ko'raylik. Ey, bu gavnglar qo'rqatib o'ylayapsan. Seni ham gazlayman, yangangni ham gazlayman. Tushundingmi? Huji-huji qilma, aslan bo'lma. Ey, oxiri bo'lmadi-da, oxiri bo'lmadi. Chop, yangani chaqirib kelib ketsin buni, chop. Ey, yanga! Ha. Ongma beringizni ishlagan qo'ymayapti. Hozir go'shtingni maydalayman sen boboyni. Voy, bu gavnglar qo'rqatyapsanmi? Gazlayman. Yo'q, ketasiz boboy. Hozir siz mendan ko'rasiz. Judayam uribdi, ha? Ey, bunchalik uradi deb o'ylamadim-da. O'ldirib qo'ymaginmi? Shu ishni bekor qildim deyman-da. Ey, jim bo'ldimi? Qani yo'q, qani. Ey, aka, turing, aka. Ey, jilon ketdimi? Ha, jilon ketdi. Nima yotgansiz? Urmasin deb yotib olganman-da. Yamon ura ekan, bir mahallakom, bahallakom yo'qmi? Bu yo'qzi bersangiz bo'lmaydimi? Ular nima ko'karmacha joyga uryapti-da. Jo'ra, asta ketish kerak bu yerdan. Ey, yomon ekan, ey. Yur, yur, tezroq ishni tugataylik. Aka, biz ishni tugatdik. Endi bitta yangani chaqirsangiz hisob kitobni qilsa, biza ketsak. Ey, sto, bu gavnglar nima demoqchi bo'lyapsan? Xotin qilib deyapsanmi? O'zim bergan hisob kitob qilayotgan kattakon men, yangang emas. Bu 4 kunga to'g'ri ketmaydi, nima bu? Aka, sifatidan xavotir olmang, hayman. Bu borku, borku, loyga ham, suvga ham hammasiga chidamli, haydi. Shuna karcher bilan bemalol juvaverasiz, hayman. Bu sifatiga biza 10 yildan 15 yilgacha garantiya beramiz, haydi. Bu eng oxirgi fasonlardan Traventinni, haydi. Traventinni 9 dollardan 12 dollargacha narxlari. Hozir sizniki 11 dollarlik bo'ldi. Mana bu nalishliklari ham ichiga. Tushundingizmi? Bu yerdan xotindan tayoq yeb, unday qilib, bunday qilib yurmang, hayman aka. Ey, sen nima demoqchi bo'lyapsan? Sendan ham qo'rqmayman, yangangdan ham qo'rqmayman. Tushundingmi? Ko'p o'ynashma men bilan. Aka, yana o'zingiz sababchi bo'lyapsiz-da. Aziz, chop yangani chaqir. Ey, yanga! Ha. Ey,